Galam, romantika endi mani galim. Hovliga chiqinglar, oyini chaqir. Bahorlarim. Oshiq bo'ldim o'zingga. Esingdami? Nochor kunlarimiz bayramlarda bir dona atirgul bersam ham qanchalar quvonarding. O'sha paytlari bir marta bo'lsa ham nega boshqa erkaklarga o'xshamaysiz deb kamsitmagan ekansan. Toki sizlar bor ekansiz, hayotim faqat va faqat fasli bahor bo'ladi, bahorlarim. Chiroyli gaplaringiz faqat kinoda emas, hatto ishlatsangiz bo'larkan-ku. Salyut olmadingizmi? Salyut. Salyut esdan chiqibdi-de. Qani hayotimiz velonadek shirin bo'lib, hech kim oilasidan bahor ketmasin. Ajoyib. Qani? Olg'a! Ko'rsat yuzing yo'llarni.